Tolib, tog'angga ayt, chapillamasdan yesinlar. Tog'a, chapillatmasdan yerkansiz. Kim aytdi senga bu gaplarni? Keyin. Kelinga aytib qo'ygin. Xohlasam chapillab yeyman, xohlasam uvillab yeyman, xohlasam chiyillab yeyman. E? Kenaya, xohlasalar chapillatib yerkanlar, xohlasalar uvillab yerkanlar. Aralashmas ekansiz. Tog'angga aytib qo'y, xohlasalar tarillab yesinlar. Tog'a, xohlasangiz mushukka o'xshab miyavlab ham yerkansiz. Akkalab ham qo'yarkansiz. Keling aytdi shu gapni. Ha, keyin aytdilar. Hech qo'shmadingmi chindan? Yo'q, chin so'zim. Kelinga ayt, ko'p gapirmasdan choydan quysin. Kenaya, choydan qo'yarkansiz. Erkalanib ketayotgan ekansiz. Tog'angga aytib qo'y, choyni ovqatdan keyin ichamiz. Tog'a, choy ichguncha zahar ichin ekan. Ovqatdan keyin icharkanmiz.